Mana bu varikozlarni ko'ryapsizlarmi, oyijonlar? Homiladorlikda shunaqa chiqib ketadi. Rosti sizlarni qo'rquvga soladi. Hech ham qo'rqmanglar. Bunaqa varikozlar bilan o'zingizlar tug'sanglar bo'ladi. Qaytarib aytaman. Faqatgina tromblar turib qoladigan bo'lsa, tromb turganda qattiq bo'lib, shu joyinglar juda tega olmaysizlar, og'rib qoladi. Ana unda o'zi tug'ishga qarshi ko'rsatma bo'lishligi mumkin. Bitta ahamiyat beradigan joylar, shunaqa varikoz bo'lib ketgan homiladorlarim, mana shunaqa ko'karib qolgan joylari bormi mana? Yuqa bo'lib qolgan joylar. Qaranglar. Bormi? Ha, ko'ryaptim. Mana shunaqa joydan ehtiyot bo'linglar, iltimos. Mana bu yerda ikkita tochka bor, bitta tochka, ikkita tochka. Shim kiyayotganinglarda, qattiq shim kiyayotganinglarda shunday shilinadi-da. Shunaqa qon ketadi, to'xtata olmaysizlar, to'xtatishga urinmanglar. Sirazi skoriy chaqiringlar, o'zi tegishli joylarga olib boradi. Buni tikib to'xtatadi faqat. Shunisi xavfli, qolgani unaqa xavfli emas.